Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. El-Hicabu fi şer'i vel fitra. Yani hicab hakkındaki kitabımızdan dersimizi devam ettiremiz. Kece biz Allah subhanahu wa ta'ala şeriyette hicabda farz kıp koyuşlu hikmetini gepleşken bulduk. Asasi biz utken dersimiz ne buldu? Hicabda farz buluşluyu zinada aldığını alışlı gücün. Demek hijobni yechishlik bu zinoga bo'lgan vasila bo'lib qolar ekan. Demak, kimi agar hijobga bo'lgan e'tibori kam bo'ladigan bo'lsa, zinoga shu darajada e'tiborsiz bo'ladi degani. Xo'p, mana shu yerdan darsimizni boshlab davom ettiramiz. Va min wasaili zina al-muharramati li ajlihi. Ya'ni harom qilingan zinoda vasilalardan, ya'ni zinoda harom bo'lgan vasilalari bor. Zino o'zi harom. Endi uni vasilalari ham harom deb turib, tushuntirib ketayotgan edik. Mana bu narsalarda endi tushunishimiz kerak-da biz. Zinoda, xo'p, harom bo'lgan vasilasi nima? Qarashlik. Bu zinoga bo'lgan vasila bu. Masalan, bir ayolga qarashlik yoki u ayolni o'zi masalan sufur deydi, yuzini ochib, masalan, hozirgi kunda o'tdi aytadigan bo'lsak, ochiq sochiq yurishligi va gapirayotganda muloyim qilib gapirishligi. Ovozlarini ingichka qilib gapirishi mana bu narigi odamni ichidagi his tuyg'uni uyg'otib yuboradi. Ya'ni erkak kishini, ayol kishi mana shunday qilib gapirishligi mumkin emas. Shuning uchun oyatda qaytarilgan. Va hamda g'ozal. Xushtorlik qilishlik. Ya'ni g'ozal degani bu bir bola bilan o'g'il bola bilan qiz bola o'zlaricha bir sevishib turib, gaplashib yurishligi. Bu bitta ma'nosi. Yoki ishqiy she'rlarni bir erkak kishi ayol kishiga aytishligi. Mana bu narsa nima bo'ladi? O'rtada mana bunaqa narsalar kelib chiqadi. Ya'ni zinoga bo'lgan vasila kelib chiqadi. Xo'p, undan keyin ixtilot masalasi. Bu ham zinoga bo'lgan vasila, bu ham harom. Ya'ni bir ayol bir yerda ishlaydi, erkak ayollar bilan aralashib ishlaydi. Bu narsa mumkin emas, harom. Bir erkak bir ayol yolg'iz qolishi harom. Mana bular hammasi hadihi xutuvatun vahidatun talil ukhra. Mana bu birma-bir keladigan bir bosqichlar bular deyapti. Birinchisi mana qarashlik bo'ladi. Keyin yurib boradi, keyin fahsh ishni, yomon ishlarni gapiradi, uyat so'zlarni. Undan keyin aralashadi, undan keyin xoli qoladi, undan keyin ushab ko'radi, undan keyin nima bo'ladi? Zino hosil bo'ladi. Mana bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahih hadisda aytib qo'ygan xabarga o'xshaydi. Innalloha kataba Ali ibn Adam, Ala ibn Adam hafzoh minazina. Alloh taolo odam farzandiga zinodan bo'lgan nasibasini yozib qo'ydi. Adroka zalika la mahalat edi. Rasululloh aytdiki, odam farzandi albatta Alloh taolo u zino qiladi deb yozib qo'ygan, mana shu zinosi albatta unga yetadi dedi. Bu nima dedi? Fazinal ayn. Ko'zni zinosi qarashlik. Tilni zinosi gapirishlik. Nafs uni orzu qiladi. Xohlaydi. Farj bo'lsa, ya'ni odamning avrati bu narsani tasdiqlaydi yoki u narsani yolg'onchi deydi deb turib aytgan. Ya'ni inkor qiladi. Demak, o'z-o'zidan bizga hozir ma'lum bo'layotgan narsa, mana bir yaxshi tafakkur qilib kallamizni ishlatib qaraydigan bo'lsak, nima bo'lyapti? Zinoda harom bo'lgan vasilalari, demak, qarashli bo'lyapti. Undan keyin qaraydi, borib gaplashib ko'radi, gaplashgandan keyin boshda yaxshi gap bo'ladi-da. Undan keyin yomon gaplarga o'tadi, asta-sekin o'tib, undan keyin oxir boradigan narsasi nima bo'ladi? Zino bo'ladi. Bu, demak, Alloh taolo bu mana shu Rasululloh hadisda yozib qo'ygandek, Alloh inson farzandiga yozib qo'ygan zinodan bo'lgan nasibasi ekan. Alloh taolo o'zi saqlasin. Mana bu narsa, demak, har birtamizning boshimizda bor degan. Lekin mana bu narsa bo'ldi, bor ekan, bu narsani qilib olamiz degan emas. Alloh taolo Rasululloh hadisda aytgandek, kullu ibn adam xato'un, xayrul xato'ina tawwabun. Har bitta odam bolasi xatokor dedi. Xatokorlarning ichida eng yaxshilar nima? Tavba qiluvchilar. Demak, doim istig'forda, tavbada bo'lishimiz kerak. Ovol bitta ayolga qarab-qarab turilarmaydi erkaklar. U ayol o'zi ana shunday turgandagi kasiyatun aliyat bo'lib turgandagi o'zi uni bir nima? Tamomiy Alloh taolaning g'azabiga dalolat qilib turadi-da. Shuning uchun ehtiyot bo'lishligimiz kerak bo'lgan mavzular. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hatto zino bilan fikr yuritishlikda zino nima qildi? Zikr qildi. Zino deb turib zikr qildi. Va zinoni orzu qilishlik. Chunki inson fikr yuritsa, zinoni orzu qiladigan bo'lsa xayolida,
insonni ich tuyg'usini uyg'otadi bu. Ya'ni ichida yashirinib yotgan insonni ich tuyg'usi bo'ladi, ayolga nisbatan mana shu narsani uyg'otadi. Keyin nima qiladi? Ayol kishini izlashlikka, mana shu shahvatini bir qondirishlikka o'tadi erkak kishi. Undan keyin inson mana shuni, ya'ni ziroga tushlikka bir bosqichlarda izlay boshlaydi. Zinoga inson hargiz to'g'ri borib, masalan, hech kim bu nima? Mana shu hadisdan olib aytyapmiz. Mana bu yerda shayx ham yozgan, hech kim hech qachon shunday borib zino qila olmaydi. Balki nima qiladi? Albatta, zinoga qadam qo'ygan odam borki, mana bu yuqoridagi aytgan bosqichlarimizni bosib o'tadi. Qaraydi, gaplashadi, birinchi yaxshi gap, keyin yomon gapga o'tadi, ushab ko'radi, oxiri zino qiladi. Mana shu, demak, vasilalardan Alloh taolo qaytargan ekan. Demak, biron bir fahish, buzuq ishga vasila bormi? Qancha yaqin bo'ladigan bo'lsa, ana shu buzuq ishni yengil bo'lishi yana ham oson bo'lib ketaveradi. Ya'ni inson bemalol u narsani qancha vasilasi oson bo'lib, qancha kirishaversa, osonroq qovaladi degani. Demak, Qur'onda, sunnatda mana shu vasilalarda harom ekanligi yana ham qattiq bo'lib kelgan deyapti-da. Shuning uchun qarama dedi Alloh taolo. Ayol kishilarga hijob o'rasin dedi. Xo'p, inshaalloh bularni o'zini o'rnida gapiramiz. Va hamda nima deyapti? Mana kitobimizda aytayapti. Wala yuqaddiru tahrimal wasail man la ya'rif khatarati al-ghaya. Bu g'oyani, maqsadni, xatarliligini bilmagan, qattiq bir harom ekanligini bilmagan kishi vasilalarda harom ekanlik miqdorini ham bilmaydi, o'lchay olmaydi deyapti. Nima degani? Masalan, zinoni harom ekanligini shu darajada yomon bir eng maraz narsa ekanligini inson qalbidan ich-ichidan his qilmagunigacha bu vasilalarga e'tiborsiz bo'laveradi. Shuning uchun ham ba'zi bir odamlar zinoga e'tiborsiz bo'ladi, zinoga tushib qoladi, balki zinoga odatlanib oladi. Va u ana shu odamda zinoga olib boradigan vasilalarga e'tibor bermaslik paydo bo'lib qoladi, deyapti. Shunday e'tibor bermaydi, qizlar bilan bemalol gaplashib yurgan bolalarni ko'rasiz, yoki qizlar ham xuddi shunday. Xohlagan bitta qizni 5-6 ta bolasi bo'ladi, gaplashib yuraveradi. Zinoga bo'lgan vasilalari nihoyatda yengil bo'lgan. Buni alomati nimadan bo'lyapti? U zinodan qo'rqmaganligidan. Ana shu yigit ham, qiz ham zinodan qo'rqmaganligi uchun shu ishlarni qilishyapti-da ular. Alloh taolodan qo'rqishlik kerak bo'lgan o'rinlarda nima qilyapti? Qo'rqmayapti. Demak, zinoga e'tibor bermayapti. Demak, o'z-o'zidan Alloh taolo harom qilib qo'ygan narsani nima qilyapti? Masxara qilishlik kelib chiqyapti. Garchi u ana shu qiz bola bo'lsin yoki o'g'il bola bo'lsin, u vasilani qilyaptimi, gaplashyaptimi? Endi o'zini zino ahlidan man deb turib aytmasa ham, u qiz bola bo'lsin, o'g'il bola bo'lsin, men zino qilyapman deb turib aytmayapti ular. Yaxshi ish qilyapmiz deydi-da hammasi. Nima bo'lyapti? Ana shu zino ahlidan man deb turib aytmaydigan bo'lsa ham, u odam baribir ana shu odam zino ahllardan ulushini olib turaveradi. Vaqat ja'alallohu sunnatan aqliyatan va naqliyatan. Alloh taolo buni bir aqli, naqli bir sunnat tarzida qilib qo'ydi bizni, deyapti. Ya'ni qoida shaklida gap aytayaptiki, annahu la yahdimul wasaila illa man lam yu'min bil g'oyat. G'oyalarga, ya'ni maqsadlarga, maqsadlardan qo'rqmaydigan odam vasilalarni buzadi, deyapti. Vasilalarni buzadi. Maqsaddan qo'rqmaydigan odam vasilani buzadi. Buni Alloh taolo bizga aqliy, naqliy sunnat qilib qo'ydi, deyapti. Nima degani bu? Hozir tushuntiramiz. Xo'p, vasiladan qo'rqmaydigan odam, ya'ni g'oyadan qo'rqmaydigan odam. Ya'ni g'oya degani zino, deyapmiz mana. Shu zinodan qo'rqmaydigan odam o'z-o'zidan vasilaga e'tiborsiz qaraydi, buzib tashlaydi vasilani. Mana aytdik, qarashlik ayol kishiga yoki nazar solishlik, mana bular nimaga? Zinoga vasila bular. Xuddi mana yuqorida aytganimizdek. Endi demak, zinoga vasila bo'ladigan bo'lsa, kim erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, zinodi e'tiborsiz sanayaptimi? Ya'ni bu yengil qarayaptimi zino masalasiga? Demak, u ana shu odamda Alloh taolo harom qilib qo'ygan vasilalarni umuman buzib yorganligi kelib chiqadi. Bu zinoga bo'lgan vasilalarni Alloh taolo harom qildi. Ha, zinoni umuman gapirmaylik biz hozir. Balki vasilalar, masalan, erkak kishi ayol kishiga qarash yoki ayol kishi erkak kishiga qarashligi harom. Endi gaplashdi aytmay qo'yaveray.
Hozir kunda mana shu qo'limizda katta bir balo bor, telefon balasi. Hamma qizlar bilan yozishadi. Kimsiz, qayerlisiz, nimasiz? So'ramang. Kimsiz, qayerlisiz deb. Siz kimsiz deb so'ramang. Demak, mana shu kimsiz dedingizmi? Zinoga bo'lgan vasilani birinchi qadamini tashlagan bo'lasiz. Ketadi keyin rasmingizni tashlang, una bo'ling, buna bo'ling deb turib, u keyingi bosqichlarga o'tib ketadi. Bu narsalar harom bo'ladi. Shuning uchun mumkin emas. Hatto ba'zilar bizga savol qilib beradiki, men uylanadigan qizim bilan gaplashib yursam bo'ladimi deydi. Yo'q, mumkin emas bu hatto. Uylanadigan qiz bilan. Haqiqatda uylanadigan bo'lsang, unda nikoh o'qitib ol. Yoki nima qilish kerak? Nishonlab qo'yishlik kerak ana shu narsani. Bo'ldi, uylanib tur, nikoh o'qitib olish kerak. Keyin xohlasa gaplashib yursin, xohlasa billa yotsin. Bu narsani endi farqi yo'q. Shuning uchun kim agar g'oyaga e'tiborsiz bo'lsa, ya'ni shu maqsadga, zinoga e'tiborsiz qayaptimi, o'z-o'zidan vasilalarga umuman e'tibor bermaydi degan narsa kelib chiqadi. Bu Alloh taoloning aqliy va naqliy sunnati bo'lib qolgan deyapti. Xo'p, endi qisman tushundik. Yana kitobimizda keltiryaptiki, vaqad azzamallohu zina va shaddada fi tahrimi vasailihi fi jinsayn. Alloh subhanahu va taolo zinoni nihoyatda katta bir qilib ko'rsatdi. Va hamda eri xotin, erkakda ham, ayol kishida ham zinoga bo'lgan vasilalarda harom ekanligida qattiq gapirdi. Hammasiga hukmni bitta qilib turib aytdi. Erkakka hukmni bitta aytgan bo'lsa, ayol kishiga ham xuddi shu hukmni aytdi, lekin mana shu hukmlar har birtasi o'zlarini fitratiga mos bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo erkaklarga masalan bir hukm chiqarib berdi, ayol kishilarga bir hukm chiqarib berdi. Nima dedi? Ayol kishilarga hijobini o'rasin dedi. Erkak kishilargachi, ayollarga qarama dedi. Gapirma dedi. Demak, mana bu o'z-o'zidan nimani chiqarib beryapti? Bu yerda Alloh taolo mana bunday vasilalarni saqlashlikni keltirib chiqaryapti, demak. Demak, vasila mahkam bo'ladigan bo'lsa, inson hech qachon Alloh taolo harom qilib qo'ygan zinoga tushmaydi. Hozirgi kunda zino ko'p. Nima sababi? Vasilalarga e'tibor bermayapti-da. Shu narsalarga e'tiborsiz bo'lganlik uchun mana zinolar sodir bo'lyapti. Erkak kishi ayol kishi bilan fitnalanishi bu kuchliroq bo'lgach, kuchli bo'ladi deyapti. Erkak kishi ayol kishi bilan fitnalanaveradi. Nimaga? Hozir buni aytayapti. Li'annahu ajzaru fi iqdami ala zina. Erkak kishi ayol kishi bilan shunday fitnalanib qoladi. Nimaga? Chunki erkak kishi o'z zino qilishlikka qodir, kuchi yetadi. Shuddida alayhi fi tahrimi vasilati nazar. Shuning uchun ham erkak kishiga umuman ayollarga qarama deb turib, ayol kishidan ko'ra ko'proq erkak kishiga ta'kid bilan aytildi-da. Hatto hadislarda ham uylaninglar ey yigitlar jamoasi, kim uylanishga qodir bo'lsa uylansin dedi, chunki uylanishi ko'zda tiyadi dedi. Ya'ni ko'p yerda erkak kishini ko'zini tiyishlikka chaqirib kelyapti. Shuning uchun demak, erkak kishini ko'zida bo'lgan zinosi ko'paygan. Demak, ikkalasi nasl bu nahida aslida, ya'ni ayol kishilar ham qaytarilgan qurolda. Nahida aslida sherik bo'lgan bo'lsalar ham, lekin erkak kishi nazardan keyingi narsaga jur'ati yetadi, deyapti. Ya'ni qaradimi, qaragandan keyin zino qilishlikka erkak kishi kuchi yetadi, lekin ayol kishi unaqa emas. Ayol kishi ko'pincha agar bir erkak kishiga qarasa ham, masalan, xayolida har xil fikrlar o'tsa ham, lekin masalan, zino qilishgacha bora olmaydi. Sal iffati bo'ladi ayol kishini. Lekin erkak kishida u iffat tamomiy buzilib ketadi. Bitta ayolga qaradim, buzilib ketadi. Keyingi narsani qigisi kelib ketadi-da. Shuning uchun nima deyapti Alloh taolo? Erkaklardan ko'ra ayol kishilarni, ya'ni ayol kishilardan ko'ra erkaklarni qattiqroq qaytardi, umuman qaramadi-da. Ayol kishilarga bo'lsa nima dedi? Umuman zinoga vasila bo'lgan narsalarni o'chirib yurishlikka buyurdi. Mana oyatda aytdiki, lida qola ta'ala fala taqdona bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad. So'zni muloyim qilib gapirmadi dedi. Alloh taolo ayol kishiga so'zni muloyim qilma, qalbida marazi bo'lgan kishilar tama qilib qoladi dedi. Demak, tamani kimda qildi Alloh taolo? Erkak kishida tama bor deyapti. Ayol kishida ham bo'lishi mumkin bu tama. Demak, mana bu tamalar nima uchun bo'lyapti? Erkak kishida tama bor ekan, Alloh taolo shunday tabiat qilib qo'ygan. Shunday bir jur'atli qilib qo'ygan. Lekin bu degani bo'ldi, zino qilsin deganimi? Yo'q. Shuning uchun ayol kishi o'z-o'zidan vasilani hurmat qilish kerak. Masalan, misol uchun bir erkak kishi uyda chaqirib kelsa, ayol kishi hech kim yo'q edi deb turib, muloyim qilib aytmaslik kerak-da. Hech kim yo'q deb turib, masalan, qo'porroq qilib aytishi kerak bo'ladi. Mana shu narsa nazar tutib aytilgan bu oyatda. Misol uchun-da endi. Endi shunga o'xshab, demak, u muloyim qilib aytadigan bo'lsa, erkak kishi bu qanaqa ekan, so'zlari ham muloyim ekan degan boshqa narsa kelib chiqadi. O'zi aslida ayol kishi ovozi boshqacha bo'lsa,
Endi unga kelganda boshqacha qovaladigan bo'lsa, bu narsa zinoga bo'lgan vasiylarni e'tiborsiz qoldirganligiga dalolat qiladi. Alloh taolo o'zi yordam bersin. Xo'p. Va shaddadalloh ala rijali fi g'azil basar. Alloh taolo erkak kishini tamomiy ko'zini tinchlikda qattiq qaytardi. Ayol kishiga bo'lsa hijobini o'ra deb turib qattiqroq aytdi. Hatto mana shunaqa ikkalasi ham o'ziga vojib bo'lgan narsani qiladigan bo'lsa, erkak kishi ayol kishini tortishi, ayol kishi erkak kishini bir-biridan, ya'ni jozibador bo'lishi, tortishligi nima bo'ladi? Ozayadi mana shu zinolar ozayadi. Va hamda wala ya'ni hada annahu la yajli rajul ibda'u mafatinihi. Ya'ni bu gapimdan maqsad deyapti, erkak kishi o'zini masalan fitnaga sazovor bo'ladigan o'rinlarini ko'rsatib yursa bo'laveradi degani emas, deyapti. Ya'ni masalan ayol kishilarning e'tiborini tortadigan yerlarda erkak kishi ochib yursa bo'lmaydi degani. Yoki tor bir nima kiyish oladi, ust kiyimlarini tor qilib kiyish oladi. Mana bu narsalar ham joiz emas. Nimaga? Chunki ikkalasi bittasi fitnalanib qolishi mumkin. Shuning uchun aytayapti. Wala ya'ni hada annahu yajuzu lirajul ibda'u mafatinihi. Fayaftinu. Ayol kishini unda nima bo'lib qoladi? Fitnalab qo'yadi. Ana shu o'zini fitna o'rinlarini ochib yuradigan bo'lsa. Va ayol kishi ham o'zini ko'zini qaratib yurursin degani emas bu. Bo'ldi, hijobni ichida bilganini qilursin, ko'zi o'ynaqi bo'lsin degani emas. Chunki o'zi fitnalanib qoladi. Lekin vahiy nafsda, insonda nafsida bo'sh bo'lib turgan iplarni mahkam qilyapti. Mahkam qilyapti. Ya'ni bu o'xshatma gap o'zi aslida. Ya'ni nima demoqchi? Insonni bu buyruqlarni qilishiga qattiq nima qilyapti, yondashyapti deyapti. Shuning uchun aytyapti, lekin vahiy nafsdagi osilib turgan iplarni mahkam qiladi, mustahkam bo'lgan iplardan ko'ra. Insonlarni mana misol tariqasida keltiryaptiki, jarlikka qulashlikka eng yaqini uzoqdan ko'ra qattiqroq qaytariladi. Masalan, kecha ham aytdik-ku, uni bir kichkina hududi oldida bir odam o'tayotgan bo'lsa, unga e'tibor bermaydi-da, lekin kattaroq bir jarlikda oldidan o'tayotgan bo'lsa, tamomiy undan 5-6 metr nari tarafda yuradi. Yoki kamida 3-4 metr bu tarafda yuradi. Demak, shuni aytayaptiki, u jarlikka yaqin bo'lgan odam bor, bittasi uzoqroq bo'lgan odam bor. Siz uzoqroq bo'lgan odamni jarlik bor deb turib qaytarmaysiz-da, balki u yaqinroq bo'lgan odamni indamasdan olib borib shunday qaytarib tashlaysiz. Nimaga deyiladigan bo'lsa, hattoyinki bu iffat fitrati komil bo'lishi va sahih bo'lishi uchun. Va erkak kishi agar o'zini ko'zini tiymaydigan bo'lsa, ayol kishi nima qiladi u holatda? Erkak kishi o'zini ko'zini tiymasa, hammaga bir ko'zi o'ynaqi bo'ladigan bo'lsa, ayol kishi o'zini ko'zini tiyishlik bilan fitnalarini ana shu hijobini o'rashligi bilan hamma yerini yopishligi bilan erkaklarni nazaridan zinoda bitta oldini olayotgan bo'ladi. Va xuddi shuningdek, teskarisi bo'lsa, agar ayol kishi hijob o'ramaydigan bo'lsa, unda erkak kishi ana shu ayol kishining fitnasini ko'zini tiyishligi bilan kekkizishligi kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ko'zni tiyishlik va hamda zinoni o'rtasini bog'ladi. Chunki u qarashlik zinoga sababdi. Shuning uchun Alloh taolo aytdi: "Qul lil mu'minina yaguddu min absarihim va yahfazu furujahum." Mu'min erkaklarga ayting, ko'zlarini tiysinlar va farjlarini saqlasin deyapti. Demak, ko'zni tiyishlikka buyuryapti Alloh taolo. Demak, ko'zni mutlaq hammaga ko'z o'ynaqi bo'lib qarab yurishlik bu zinoga bo'lgan vasila ekan. Ayollarga nima dedi? Va qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna va yahfazna furujahunna. Mu'mina bo'lgan ayollarga ayting, ko'zlarini tiysin va farjlarini saqlasin dedi. Ikkalasi ham bir xil buyruqda. Lekin ayol kishiga ziyoda bo'lgan narsa nima? Va la yubdina zinatahunna. Faqat ko'zlarini tiyib, farjlarini saqlab qalb toza bo'lsa bo'ldi emas-da, zinat o'rinlarini ham ko'rsatmasin dedi. Shim kiyib yurma, umuman ana ust kiyimini uzun qilib, ya'ni ro'molingni o'rab yur deb turib aytgan Alloh taolo. Demak, kimga aytilyapti bu? Ayol kishiga. Lekin erkak kishi ikkita buyruqqa, ko'zini tiyishlikka, farjini saqlashlikka buyurilgan bo'lsa, ayol kishi uchta buyruqqa buyurilyapti. Ham ko'zini tiyish, ham farjini saqlash, hamda zinat o'rinlarini ko'rsatmaslik va ustiga paranjilarni yopishlik boshqa oyatlarda keladi. Xo'p, mana shu bilan bizga tushunarli bo'ldi mana. Hijobni farz bo'lishi o'z-o'zidan zinoni oldini olishlik bu eng katta maqsadlardan bittasi ekan. Vallohu a'lam, mana shu yerda to'xtatamiz. Inshaalloh Robbimiz nasib qilsa shu yerdan davom ettiramiz ertadan. Vallohu a'lam, subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.